1, 2, 3, 4, yarım metre Damask kotili. Jack M3, bu 8 motor ve 2 motorligi bor. Bu 8 o'rindiqli, shofyor bilan 9 o'rindiqli. Jami hisoblaganda 8 plus 1 hisoblanadi. Shu to'g'risida ma'lumot olgan Toshkent shahriga yetkiganmiz. Kimlardir qiziqqan bo'lsa, ma'lumot boru vaji bomba bo'lgan. Faqat videoda oxirigacha ko'rsalaring bo'ldi. Dadan like bosamiz, do'stlarimizga podlisa qilamiz. Oqdan yurganlar bormi? Damaslar bo'ldi endi, tugayapti. Yangi zamonaviy mashinalardan olib qolinglar. Zamon shularni kelyapti. Boshlaydik bo'lmasam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasiz? Tinchmisiz? Tinchmisiz? Charchamaysiz. Aka devor urdim. Hurmat yuzasidan. Rahmat. Bitta ma'lumot bering. Bularni zarchaslari bormi degan birinchi savolni beraylik. Odamlarga qiziq taraf olishdan oldin hamma birinchi hali minus tarafini o'ylaydi. To'g'ri tushunasiz. Ochiq oydin suhbat bo'lganiga yetmaydi. Bo'ldi. Avvalambor gazini bos kanalim bilan China Motors kanal muxlislarini assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi aka? Mana M3, Jack M3 avtomobilimiz. Aha. Va bu 1.8 atmosferli motor. 130 bitta ot kuchli bu. Ha. Ya'niki bu o'zini V-siga nisbatan motori kuchli. Orqasi resorli buni. Resorli buni. Bemalol mana ko'rsatib mumkin mana. Albatta ko'rsatib o'tamiz. Resorli. Ya'ni sedenani olib tashab turib, yuk ortsa ham bo'ladi. Shunaqa olib, mijozlarni shunaqa yo'liga ham o'tib olishga. Agar mashina zarar bo'lganda oilaviy biroq dam olganiga esa sedenasini qo'yib olyapti. Ha, hamma sedenasini olib tashashadi, mana olsa bo'ladi. Bemalol yuk tashsa ham bo'ladi. Oddiy bitta kulishni olib qo'ysa bo'laveradi. Eng asosiysi bu mashina B kategoriya, okey? B kategoriyami? B kategoriya. Chunki C bo'lish shartmi? Yo, yo, yo. C, D unga kerak emas. D kerak. 8 ta yo'lovchi, bitta shofyorga. Ha. Demak, D kategoriyaga qimmat pulga o'xshash shart emas. Yo'q, yo'q. Shuni Damas'ni o'rnini bosadi endi. Damas, to'g'risini aytaymi? Damas 2 metr bo'lsa kerak. Bu turyanim metr haligini sanadi. Biz solishtirib ko'rganmizda mana mashtiga keldi, yo'q. Realni endi bitta narsa oldida nechta odam o'tiradi deganlarga oldida 2 ta odam o'tiradi. Ya'ni shofyor bilan bir dona passajir oldida 2 ta bo'lmaydi. Hunday salaristlarga o'sha boshqa nimalarga o'sha 2 talik bo'lmaydi. Faqat bu salon orqa tarafida oilaga juda zo'r, juda qulay. Yo'lovchilarning qulayligiga mana shunda ko'rsatsangiz bo'ladi. Zaradchiki bor, podstakanchik bor, perekuritel bor. Mana bu tarafda podstakanchiklar bor. Xullas hamma qulayliklari bor. Kapitanskiy sedeniya. Mana konditsioner bu yerdan uradi. Bu yerdan ham klimat kontrol ham bor. Konditsioner shunday, mana muzakini ketilaveradi. Yo'lovchilarning qulayligini mana aytdim, bemalol kirib chiqishga ham yo'lovchiligi udobniy mana. Ha. Eshigi ham Damas'ki, ana eshigi bo'ladi-yu, bam yog'ini yopsiz, nari yog'i ochilib ketadigan. Unaqa emas-da mana. Yopilishini ko'ra. Bo'ldi. Vashshi, dahshat. Mana tormozi bor. O'zida. O'zida bor mexanizmida. Va orqasiga keladigan bo'lsa, mana qani o'ki orqasida orqasini jon bir 8 ta qop kartochka bemalol ketadi-da. Bemalol. Gaz ustanovka qisi bo'ladi. O'z gaz ham shart emas chunki o'z necha litr ichadi bu? 8.5 ta ichadi mashina. To'g'risini aytaymi? Men shu mashinani olgan bo'lganimda bor-ku, men umuman gaz qo'ydirmagan bo'lardim, sababi bunga gaz yalg'adi. To'g'ri, shuncha odam toshqingandan keyin nimaga bu orqasini qaylar 1 2 3 Vashi ko'pdi. Maniki 22 qarich, ya'ni santimetr. O'zimizda misol murojaat qilishda gaz ustanovkaga gaz qo'yaman deysa, gaz ustanovka servisimiz bor. Bor. Ya'ni misol o'zimizdagi murojaat qilsa, mana mana bitta ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Bu butga gaz qo'yib beriladi. Yo, 2 ta 60 talik yoki 100 talik gaz tushadi. Ekozam bittasini qo'yib beraveradi. Ha, ikkovdan bittasini qo'yib beraveradi. Kimga qaysini xohlasa. Ha, endi mijozlar xohishiga qarab. Endi men to'g'risini aytaymi? Gazdan tashqari propan qo'yish iloji bormi? Bor. Unga propanni ham tanlamaydi mana. Tanlamaydi. O'zi 80 da bemalol. 80 da 120 tezlikda yurgan mijozlarimiz bor. Badalli. Endi buni bitta oldi qismini ham ko'rsatib o'taylik. Xo'sh, oldi. Endi shofyorlarning qulayligiga keladigan bo'lsa, qarang. Gidravlik elektronni. Rul. Rul. Multimedia. Ya deflektorlarni qarang, o'ke, Mercedes deflektorlari. Konditsioner bor, oldi, orqasiga bemalol. Korobka. Pastavkalari menga yo'qdi, pastavkalari manitlargacha olmay, Pepsi da fleshni qo'yib olib, xotirjam, menga mana sinyasi bor, mashinasini qo'yib olib, qo'ldi rulni qo'yib olib, maza qilib ketaverar ekansan. Qiynalmaydi. Mana ruchkasi bor, ushlab bu tarafdan ham va bu tarafdan ham bor. Vashshi dahshat. Keyin
Xo'sh, bizi hozirgi kunda bonusiga 7 düğümlü monitor bilan tonirovka qilib beryapmiz. Olganga. Olgan odamga, mijozimizga. Gazini bosdan ko'rdim desa-chi. Gazini bosdan ko'rdim desa, yana skidka qilamiz. Xudo xolasi, inshaalloh. Bu endi Bru 8 modelligini ko'rsatdi, to'g'rimi? Bu Bru 8 atmosferli Jack M3. Ha, bitta motorni ham ko'rsatsak maylimi? Mijozlarimiz baribir so'raydi-da, bitta motorni ochib ko'rsatsangiz, u baribir boshqacha bo'ladi. Endi men chap bo'ldi ekanman, uzr. Yo, bu bitta qo'ldaligim uchun motorni bitta bari ko'rib qo'yasizlar. Va, motori mana o'zingiz ko'rib qo'yasiz. Toyota kompaniya bilan birga ishlab chiqarishgan bu Jack. Bu Toyota kompaniya bilan eng o'ylavering qanaqaniq. Motor o'zini go'dasiga nisbatan kuchli. Javob beradi. Javob beradi. Kelgan o ichki kengligi ham, hali jih nima hajmi deyiladimi? O'sha taraflama, konditsionerlarni ko'ryapsizlar, ABS-larni ko'ryapsizlar, hamma taraflama bexijolat. Kelgan buni baloni necha düğüm bo'ladi? Buniki 15 taka diskali. Buni qarang, M3-chi oldi supertli bo'ladi, tormoz sistemasi, orqasi barabarli bo'ladi. Orqasi barabarli bo'ladi. Shuni ham bomonada aytib. Mana barabarli. Ha, ha. Taka diskali, mana mana shu radnoy keladi, xuddi shu turishi. Endi gap yo'q, endi buni ko'rsatdi. Ya'ni 2 motorlidan ko'rsatsak maylimi? Bo'ladi, bo'ladi. Hozir buni narxini aytib o'tib ketsak. Yi, uzr, ming bor uzr so'rayman. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, hop. Hozir o'zi 18500. Ha. Mashinaning tan narxi 18500 dollar. Ja tushib bermasa ham bo'lmaydi. O'zi 19000 edi. Talab kuchayganligi uchun 18500 qo'yardi. Yetmaganiga bonus. Bonusiga monitor bilan tonirovka qilib beramiz. Shunda bepul. Bepul. 18500 dollar ichida. Ichida. Gap yo'q. Bunga B kategoriya ketadi, o'tadi. Ertaga mana qo'yib. Yo'q, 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 yo'q. Xudo xolasi. Gazini bos YouTube kanali. Xo'p, bu endi ikkinchi mana bu mashinamiz Jack M4. M4. Bu mashina unga nisbatan 20 santimetr oldidan uzunroq. Uzunroqmi bu? Eniga nisbatan 15 santimetr kengroq. Bu M3 ga nisbatan. Ha, ha. Endi buni sekin etib ko'targan bo'lsa, mana ustidan boshlaylik, ko'rishingiz mumkin. Mana bu bilan uni farqi, mana bu ham M3, M4. O'zi faralarda ham, keyin ablisovkalarda ham va tumanliklarda ham ancha farq bo'lib turibdi. Mana ablisovkalarda nimani eslatyapti, aka? Lexus eslatyaptimi? Lexus o'xshadi. Mana mana Lexusga o'xshagan mana. To'ppa to'ra. Yaxshiga ahamiyat bersalaring, Lexusni ham oldi mashinaga, mashinaga o'xshagan morda. Xo'sh, balon qismiga keladigan bo'lsa, 16 8 diski. Tormoz sistemasichi oldi bilan orqa bunda supertli. Supertli. I bunda ham resorli. Bunda ham resorli, bemalol yuk ko'tarsa ham bo'ladi. Resorini ko'rsatib o'tamiz albatta. Endi mana orqa qismiga. Orqa qismini komplektatsiyasi vashi ko'p. Qarang, bu 11 kishi. Bu 11 tali. 11 tali. Jack M4 bu 11 tali bo'ladi. Va 11 tali bo'lgani uchun bunga D kategoriya kerak. Ha, ha. Bunga faqat D kategoriya. Endi qarang. Boy Jack M3imizda sal kattaroq edi-ku. Mana buni yig'sa bo'ladi. Hop. Bitta pozitsiya. Bu u tarafdan. Bitta pozitsiya. Bo'lib tushib ketmaydi mana. Ha, demak, hozir B kategoriyaga o'xshab qoladi, lekin atay yuki yana ham ko'payadi. Ha, to'ppa to'g'ri. Mana bu yerda endi aka xitoyliklar mana anaqasi bor, udobstvo mana damkratdan oyon tegida yotmaslik uchun ma'mutligi tiqib qo'yishgan-da mana. Ha, ha, hamma yo'q. Damkrat bu yerda, suvni bachokini anaqasi bu yoqda. Bu yoqda solib qo'ygan. Men bunga ham gaz tushadi. Bu 1 litr ko'p ichadi M3 dan ko'ra. Buni rasxoti. 9.5 ta. Endi aka, qarang-da, u qanchaligi komfort bo'lgan sabab 1 litr ko'p ichadi, lekin komfortdan o'shanga yarasha bo'ladi-da. Ha, конечно. Nima, o'z mashinada o'zidan ichida multimediyalari, rimillari, rimshoklardan o'z bilinib qo'yyapti. Mana ichida endi buni bitta ko'rsatib o'tamiz. Iloji yo'q buni. Bunda yana qo'shimcha bu yerda fortishkasi bor. Ha, Damaskga o'xshagan. Ha, o'zini kichkinagina. To'ppa to'g'ri. Dahshat. Xo'sh, bu yoq ham xuddi shunaqa kapitanskiy sideniya. Mana bu yig'iladi, mamnun qilib yig'iladi. Haqiqiy oilasi bob odamlaringa-da bu detskiy sidenalarni ham qo'yib, hali kattalar ham o'tiraveradi, lekin detskiy sideniya bo'lib tushavar ekan. Bunda ham perikuritel, podstakanchik, telefon zaryadka, hamma narsa mavjud. Hamma yo'q bor. Mana bu yoqda konditsioner bor. Mashinani aytdim-da, mana nariga nisbatan bu yuksroq baribir, shunda bitta deb bilinib turibdi. Maqtash kerak yo'q. Siz oldiga o'tiraveraman, men orqadan chiqaveraman. Xo'p, endi salon qismini bitta ko'rsatib o'tsak. Salon qismi.
Bu Jack M3'ga nisbatan yana da anu navorotroq deyishadi-yu xalq tilida. Ha, o'zi bitta bilinadi. Bunda Zavadskoy 700 dyumli monitor keladi. O'zida. O'zida. Xo'p. I tablosiga mana ahamiyat bering. Rulli multimedia. Ham yo'q, bu. Gidravlik elektronni bu ham. Bunda cruise kontroli ham bor daji. Xo'sh, korobka. Mahmud boshqaruv, anaqaniki. Konditsioner. Konditsionerlarni boshqaruvi. İlk bot koca bot plasması. Uzi kondisyoner yondu. Yondu. Siz tarafınız yondu uzi. Peki. Ana manetten çıkıyor yaptı uzi. Oh. Dahşat u. Uçurup koydum ben. Uçurup koydum ben. Uçurup koydum. Kegen meşette bitti narsası yoktu. Bu taş görünüşü var ama. En bileğimi var. Veşşi böyle. Aleyna ne dedi? Salon veşşi. Ota güzel oldu. Topa doğru topa. Çünkü ki gebirme yapam. Pahta koyma yapam. Lekin mana o'zimga yoqdi. Menda hozir A, B, C, D kategoriya bor. Bitta fura qo'yganda men olsam bo'lar ekan. Kakras biz oilamiz kakras 18 kishidan iborat jami. Faqat 18 tani bitta olib ketasiz-ku. Xudo xolasa, nasib inshaalloh. Qarang, misol uchun biz 11 ta duomizaku. Endi yo'nalishga oladigan endi o'zbekchilik-ku bu yoq bilasiz-ku. Misol uchun bitta, ikkita, uchta to'rtta odam sig'dirib olishadi. O'zbeklarni bilasiz-ku. Keling, o'z taburetga qo'yib qo'yishadi. O'zi damaskan, o'zi aslida orqa tarafi ikkita, lekin atki uchtadan qo'yishadi. Uchta, to'rtta ham qo'ygan odam ko'rganman. Misol uchun. Iloji yo'q, iloji yo'q. Tirichilik. Ha, ye, kanishni. Keyin hali liniya yig'adigan qonlarga vashi o'ta bomba ekan. Keyin kelin deyiz, umman non emez eken. Önce ısı maşalede kitabımız mı demez eken. Şimdi kanseniye de yok verirken siz bulla avazı üçerken. Fakla gel sunma yol uğrarken siz kilin diye. Topla tuğra. Dehşet, menge yok. Motor kısmı ikeliyle bunu. Kettik. Motorunu bitti kursatması bu miydi? İlacı yok. Hem yok onu kursatı, motorunu kursatmadığında su kütürüşmesi. Oho, bunu motorunu kareyle. Ko'zlaring bitti, nazorat qilib. Hali nima deydi? Baribir ko'zlaringga ko'zlaring bilan ko'rmaganingizga yetmaydi. Xo'p, konditsioner turibdi. Hamma yo'q turibdi. Maqtash hojati yo'q. Bu 2 atmosferni 145 ta ot kuchimi. Bu anundan usulliroq. I keyin yana plus mana ventilyatorni ko'rsating. 2 ta ventilyator qo'yilgan. Axlajlanish sistemasi buni zo'r. Mana bitta bitta turibdi, bunda ikkita turibdi. Ani ko'p savol bo'ladi-yu, qizib ketadi bizda, yo gaz qo'ysa qizib ketadi, unaqa muammo bo'lmaydi, esdan chiqarib yuborasiz, unaqa qachon bo'lgan edi muammo deydi. Ha, to'g'risini aytayapti. Endi kimga qanaqa bilmadim, bu ham zo'r. Menga mana shu ko'proq yoqdi, o'zim uchun, o'zim uchun. Aslida kommentariy yozib qo'yasizlar, kimga qasunisi yoqdi. Mani o'zimga mana shu yoq, sababi o'zimda D kategoriya bor, realniy bor. Ben şuncaki yapırmayapam, ben mana shuni olgan bo'lardim. Xudo xolasa inshaalloh niyatim qildim, olaylik. Xudo xolasa. Endi mijozlarda savol tug'iladi. Xo'p, i ko'p bizda savol bor. Ya'ni global shu muammo zapchas. Zapchas. Qanaqa bu? Zapchasi yo'q, zapchas topolmayapmiz. Endi zapchas masalasiga keladigan bo'lsa, murojaat qilishadi. Misol uchun klientga nima kerak? Kalotka kerakmi, vazdushin filtr kerakmi, yo bir nima kerak bo'lib qolsa shuni telefon qilishadi. Nalichada bor bo'lsa bor deymiz. Bo'lmasa o'zimiz olib keltirib beramiz. Undan muammo yo'q. Muammo vobshe yo'q. Oqtar yurmaydi. Yo'q. Misol klientlar bo'lib qoldi, endi odamlardan eshitamiz, zapchas kerak, yo'q bunda so'ralmagan. Endi bitta narsada o'zi bu mashina endi kirib keldi. Avvalon bor bu 5 yil og'ibida u zapchas kerak emas, qo'p olgan. Ha, o'z zapchas kerak emas. Faqat minsa bo'ladi. Endi bu zapchas kerak emas ekan, deganda dag'irdi qo'ydi ham ashyo bosib ketish kerak emas. Aya minsa 5 yil bitta odam bemalol boqadi. Undan ko'p ham bo'ladi. Endi kamini aytayapman men, kamini aytayapman men. To'ppa to'g'ri, o'zimizga ham bir tanishimizga olganimizda 3 kun o'zim haydab ko'rdim. Endi vaziyat shunaqa taqqoq qildim. 3 kun o'zim haydadim, to'g'risi o'zimizning mahsulot. Endi men bir maqtash ham kerak. O'zimga yoqib ketdi. Ashu. To'ppa to'g'ri. O'zimga yoqib ketdi. Mana, olma realniz. Endi, xo'p, hamma yo'g'ini aytdim. Narxi qanaqa buni? Buni narxi 22 ming dollar. 22 ming dollar. 22 ming dollar. Buni bonusiga tonirovka qilib beryapmiz. Xo'p. Tonirovka ham anu qirilib ketadigan oddiy tonirovka emas-da. Amerikanski.
Lumar tonirovka, okey. 2 yil garantiya beriladi. Toppa-to'ri sonsa zashitniligi bor. İçidan qaraganingizda bemalol prozrachniy ko'rinadi. Shopir qiynalmaydi. Shunchaki tuftasini urib berish yo'q. Yo'q, yo'q. Klientga biz faqat sifatli narsa beramiz. Endi shuncha nima qilganda bitta bonus qilib bermasangiz ham bo'lmaydi. Gap yo'q. Endi hamma taraflarga aytdi, balonlarni ko'rdilaring. Vashe zo'r udar, mashina balandligi ham o'zi ancha farq qilib turibdi. Nariga yonma-yon qaraganlaringizning o'zi farqini ko'ryapsizlarmi? Endi men qo'lda ko'rsatyapman, lekin ko'zda ko'rsangiz vashe anchagina farq qilib turibdi. Do'stlar, oldi kapotini yopib oldik. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deb qolamiz. Bittadan like bosib, gazini bosdan ko'rdim deb aytsalaring, albatta bonusi bor. Shu joygacha ko'rganlar albatta eslaydi qolsin. Gazini bos YouTube kanalidan ko'rdim. Aka desalari albatta bonuslarni o'zlari kelishtirib berishadi. Va do'stlarga podlisa qilinglar, oqdan yurganlar, realni voqeali bu birinchi damas chiqqanda kakla shu joy esimni yeb qoldi. Damas chiqqanda dumalab ketadi, buxanka ekan deyishgan. Mashina o'shini ham xuddi o'shunaqa, yaxshi mashina. Faqat odamlarda hali nima deydi, tushunchasi kirib olib borgan yo'q. Endi kirib kelyapti-da. Ishonchga, xudo xolasa ishonch kuchi kirdi. Nimaga deganda, respublika bo'yicha ko'payib ketdi. Oz talab juda ham kuchli yo'ki. Rostini aytaman, chegaradan kelishini o'zida sotilib ketdi. İnşallah, maladiz. Barakalı bir barakasını versin. Mijozlarimizga rahmat. Shu joygacha ko'rganlar bittadan like bosib qo'yamiz. Do'stlaringizga podlisa qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.